Voy dod akalar, buni turishini qaranglar. Sotilar ekan. 1997-yil mashina ekan. To'rtta baloni zo'r holatda. Ichki holatlariga kelsak, voh. Состояние si zo'r. Чехол lari bor, полик lari bor, barlari bor, rullari bor. Monitorlar bor, avtomat коробка, eng qizig'i mashinamiz. Akalar, bu bosib yuboradigan joyi zo'r holatda, sizlar aytishdan orqadan ko'rinishi. Olasiz, minasiz, ortiqcha расход qilmaysiz. Turishini qaranglar, akalar. Bitta olsalar shaharda bitta bo'lib yurasizlar. Nomerlar qarang. Holatlari вообще zo'r. Yuvakor полик lar, чехол lar, banlar, avtomat коробка. Bu mashinani tushungan biladi. Narxini 5200 deyishyapti, kami bor. 3000 puli bo'lsa, qolgani 6 oygacha variantga chiqaveradi. Bosib yuborib, maza qilib minib yurasizda. Mashina benzinda akalar, shaharni ichiga 10 ta расход qilyapti ekan.